Alaykum. Bugun sizlar bilan Mankay. Let's go. Выживание. Bugun sizlar bilan Mankay. Koy, koy. Bugun sizlar bilan 100 kun выживание va endi drakonni o'ldiramiz hamda qanotlarni ega bo'lish maqsadimiz. Undan keyin ega bo'lsak, o'ylab ko'ramiz. Yana nima qilsak bo'ladi. Let's go, videoni boshlaylik. Ha, aytgancha, bu modlar qo'shganman. Ba'zi bir modlarni, mana shuning uchun. Let's go. 100 kun выживания ni boshladik. Birinchi kun men сундук, bonusni сундук dan olgan edim. Qo'shgan edim. Qurollar modini qo'shgan edim. Mana buni olamiz, pistol. Pistol. Me. Ye, o'qlanmagan ekan. Vip. O'q vip ekan, o'q. O'g'i vip ekan. So'ylayveraman o'zim tilimda. Noqulay bo'lyapti. Mana bu yoqdan o'tyapti, yaramas. Me. Qalay, ko'zi qilaymanda. Nechta yana? Aha. Ye, tomoq vip bo'ldi. Ye, tomoq debman. Ovqat vip bo'ldi endi bizlarda. Так, endi terak topish kerak. Endi aq terak bo'lmaydi, mana yoqmaydi mana. Endi mana pistolga qarang, he he. He he. Va he he. Ya. O'g'i vip menga, vip. Bo'ldi, bo'ldi, yugurdik. Ye. He he he. Yaxshi-ku. Animatsiya bor. Aytgancha, yana bir modni qo'shuvdim, yana bitta mod bor, bitta emas endi. Iltimos, iltimos, iltimos. Cho'kib ketaman hozir. La'nati. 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 Voy, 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 voy. Mana. Mana. Let's go. Let's go. Tosh olmoqchi edim, lekin suv ostida edi. Ostida suv nima qilyapti? Mayli, mana bu yerdan qazib ko'ramiz. Qazamiz. O tosh chiqdi, tosh, tosh. Tosh chiqyapti. Mayli, o'zim tilimda gapiraveraman. Xafa bo'lmaysizlar endi. Yaxshimi? Bo'ldi. O'zim tilimda so'ylayman bo'ldi. Let's go. Tushungan tushundi, tushunmagan bo'ldi. Так, tasavvur kerak birinchi navbatda. Endi bizlar qo'rqmaq, qo'rq, tilim aylanmay qoldi. Qo'rqmasak-da bo'ladi, chunki bizlarda pistol bor. Marksman rifle bor, assault rifle bor, sniper bor. Headshot. Ko'rdilarmi? He he he. Ket, ket, ket. Mana shunaqasi olib ketamiz. Ketdik. Давай, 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 давай. Yetadi, ye, bo'ladi. Menga bo'ladi. Ketdik, let's go. Men aqda taxlajaqpayda, mayli, mayli. Nima ham deymiz endi? Mana buni. Bunaqa daraxtlar yog'adi. Mana buni, mana qurol modini qo'shgan edim. Yana ularni yasasa ham bo'ladi. Mana bu sumkalar uchun yaratilgan. Mana shu sumkani yasashim kerak men hozir. Menga birinchi navbatda mana buni yashash uchun oyna kerak, oyna yashash uchun tosh kerak, tosh, yog'och kerak, yog'och. Mana buni olamiz. Let's go. 100 kun yashashimiz kerak. Bizlarda 3 ta imkoniyat bo'ladi. 3 ta, 3 marta o'lsak, o'yin video tugaydi. Let's go. 3 marta imkoniyatimiz bor. 3 marta o'lmasligimiz kerak. 3 marta o'lmau kerak, вообще-то bo'ldi. 3 marta o'lmau kerak, bo'ldi. И всё. Bo'ldi, video tugaydi, bo'ldi. 100 kun yasagan bo'lamiz. Let's go. Endi mana kerak. Deyman atrofimga. Hozir atrofimni nezat qurib olay. Kech bo'lib ketdi, judayam kech bo'lib ketdi. Voy dod. Nima qilyapman o'zi? Mana. Bitta oldim. Zombilar chiqishni boshladi-ku. Qo'rqyapman. Tez. Tezroq qilib yaramas. Qo'rqmayman, no. Qo'rqish kerak-da baribir. Ye, endi qo'rqsam bo'ladi. Menimcha. Ana bo'ldi. Mana shu yerdan hech kim kira Ana endi bo'ldi. Mana shu yerdan hech kim kira olmaydi mendan tashqari albatta. Albatta men mana buni yashamoqchiman. Tak, mana bu kerak. Yana bizlarga 100 ta vest kerak. 100 ta. O'ylab ko'ring, 100 ta deyman. Xato, 6 ta kerak, 6 ta. 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5, 6 bo'ldi. Bizlarga ayna kerak. Ayna uchun qum kerak. Qum uchun tashqarida yashash kerak. Biroq men chiqqim kelmaydi. Qo'rqibman. Spam qo'yib qaytdim. O'sha yerda yana spam bo'lamiz. Menga pofik chiqamiz. Qum olib kerak tez. 8 ta 16 ta bo'lishi kerak. 16 bo'lishi kerak. Qum tez. O'n oltidan o'tib ketdi, bo'ldi, yetadi. Mayli. Mana buni ko'tamiz. Bo'ldi. Yopish kerak. Mana. Yopdik. Endi bizlarga pechka kerak. Pechka uchun pechkani yashaymiz. Yashaymiz. 9 minut bo'ldimi endi? Nima 11 minut video qilaman deyotgan edim. Ha mayli, mana shu nimani yasab sizlarga ko'rsatib, keyin videoni to'xtatamiz. Let's go. Hammasini eritmaymiz. Yarmini bu yoqqa qo'yamiz. Bo'ldi. Let's go. Ozgincha qoldi. Mana bularni yasashim kerak. Mana, what the fucking girl. Mana buni yasash uchun ikkita oyna yetmayapti. Ikkita debbanim. Ikkita emas. Nima? Nechtadir? Nechtadir? Beshta. Bittasini yasash uchun sakkizta kerak. Menga 16 ta kerak, 23 ta bo'ldi. 23 ta bo'ldim. Yana bitta. Yana 10 minut bo'ldi. 11 minut hech nima qilmaydi, mayli. Shunchaki nima? YouTube'ga mayli. Mayli, давай, 11 minut. Oy, oy, oy. Ko'zi qiyshiqman. O, snayperda. What the fuck? What the fuck? Mana shunday kezda hech kim bo'lmaydi. Nimaga? Hammasi xudo oldidan qo'rqib ketdi, yaramaslar. Chiqinglar. Mana. Snayperda olamiz. Ye, he, he. Snayper chiqqan. Bilmaysizda. Vo, ho, ho, mana. Qayerdan? Ah, chap qo'limdami? Ye, he, he, he. Oltinda ekan. Va upgrade mana sizlarga. O'sha damlar, o'sha nimalar. Mana buni ko'rsatdim. Bo'ldi. Let's go. Mana shu yerda endi o'lsak ham mana shu yerda spawn bo'lamiz. Endi let's go, ketdik. Men qo'rqmayman. Menda qurollarim bor. He, he, he. Bu yoqqa keling, yaramaslar. Ma creeper. He, he, he. Mayli, mana shu yerda videoni to'xtatamiz. Let's go. Xayr barchaga.